Assalomu alaykum hurmatli Mo'jizaviy kanalimizning aziz obunachilari, bizni uzoq yaqindan kuzatib borayotgansiz. Bugungi roligimiz Andijon Sharqon tumani Qizilbayroq mahallasidan. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga payshanba 27-mart. Inshaalloh shimollarimizga yem tayyorlash jarayonini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videoga ko'rishdan oldin albatta like bosib, gumillatib qo'yasiz. Mana o'zimizni bochkamiz. Shu bochka orqali yem pishiramiz. Garelkamiz, motorlarni hozir olib kelamiz. Mana shu angren ko'mirni hokasi. Ozgina yiriklari ko'p bundan, chunki o'zimiz hali davlat orqali kelgan bunaqadan olib elaydan o'tkazganmiz. Mana shunaqa yiriklari ham qo'shilib ketgan ekan, mana shu qopida. Hozir buni yoqib, pishirib sizlarga dog'lasa inshaalloh manfaatli video tayyorlab berish niyatimiz bor. Albatta videoni ko'rishdan oldin like bosib, gumbillatib qo'yasizlar. Mana shu kamada suv to'ldiryapmiz. Bu bilan bochkamiz bilan o'tda bitta qozonimiz bor. Qozonimizda atalab pishiramiz. Chunki mollarimiz soni hozirgi kunda 18 ta. Somon bilan mana shu pishgan yem tayyorlab beramiz. Endi pishgan yem desangiz ham bo'laveradi, atalab desangiz ham bo'laveradi. Hammani o'zining xohishiga ko'ra bu qanday usulda, qay tartibda pishadi, bu atalan tarkiblari nimalardan iborat, hammasini video davomida ko'rsatib o'tib ketamiz. Albatta sizlar uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Ko'pchilik telefon qilib ham so'radi, videoning kommentariyalarida ham yozdi. Ko'rsatib o'tib ketamiz buni sizlarga.